Bugun sevgi izhor bo'ldi. Kim kimga sevgi izhor qildi hozir? Suroj Go'zalga. Voy, rostdanmi? Boshlab yeysanmi? Hozirmi? Ha, boshla, boshla, bor. Xullas, Go'zal. Bu avtobusni sen uchun bezadik. Man uchunmi? Nimaga? Детский sanu, senga shunaqa narsalar yoqadi. Hichamda. Bo'pti, qo'lingni ber. Nimaga? Xullas. Voy, buyur. Ha, Go'zal. Menga turmushga chiqishga rozimisan? Man sizga avtobusda. Rozi, rozi. Bo'la qol, bo'shashmasangchi. Rozimisan? Roziman. Mana. Seni Tabriklaymiz. sevaman. Ko'zlarimga Tabriklaymiz. Rahmat. Tabriklayman.